Kelin oshi boshqacha taomlarni pishirishni bilasizmi deganda tayyorlanadigan taom retseptini bermoqchiman. To'rtta tuxumga sut va tuz solib, quymoqlarimizni сковородка da pishirib olamiz. Taxminan 6-7 ta chiqadi. Va Jojo firmasidan tayyor qiymasidan foydalandim. Judayam mazali bo'lgani uchun shunga tuz va zira solib massani aralashtirib olamiz va boyagi pishirgan yettita quymog'imizga bo'lib olamiz. Hammasini shunaqa surib, ikkitaga bo'lib o'rab olamiz, qizlarjonlar, va shunaqa idishga solib, ustidan suvga bulyonni qo'shib, духовка ga 185 gradusga ustini folga bilan yopib jo'natib yuboramiz va yoniga salat qilamiz. Aysberg karomi, bitta bodring, bitta pomidor va jo'jani shunaqa halol filesidan foydalandim. Bir donasini suvda pishirib olib, uni ham solib va ustidan jo'xori va achchuni sevadiganlar uchun shunaqa solsanglar bo'ladi, agar sevmasanglar, solmasanglar ham bo'ladi. Ustidan ozgincha limondan ham siqib yuboramiz. Shunaqa zo'r salat bo'ladi, ham to'yimli, ham ozdiradigan salat. Bu salatni sizlar kechki taom o'rniga yesanglar, ozasizlar, qizlarjonlar. Undan keyin ovqatimiz ham pishib chiqdi va yoniga shunaqa guruchli garnir qilib, ustiga укроп larni solib, chiroyli qilib подача qilamiz. Oyijoningiz hayron bo'lib qoladilar. Judayam zo'r chiqadi va to'yimli chiqadi. Eng главный si, umuman semirtirmaydi. Albatta tayyorlab ko'ringlar, qizlarjonlar. Video yoqqan bo'lsa, bitta layk bosib.